Assalomu alaykum. Ampilli geranni shunaqangi qilib o'stirish haqida gaplashamiz. Ozgina tushuntirib o'tib ketaman. Kompaktni osilib uzayib ketmagan, hech nimani bo'ylab qo'ymaganmiz, o'zini holatida turgan bu. Hammasi shunaqangi. Qaysidir biri to'lishib chiqqan, qaysidir birini yoni ochiq. Bularni ham yo'llari to'lish kerak edi. Kesmaganmiz, shuni hisobga qolib ketgan. Bu to'lishib oladi, xudo xohlasa. Bunisi zo'r. Endi yangi kurtaklarini chiqarib, yana ozgina o'sadigan bo'lsa, juda ham chiroyli, zo'r gul bo'ladi. Buni barglari katta, bu tevaga qarab o'sib ketyapti. Kurtaklari ham har holda yomon emas, yetarlicha bor, lekin yuqoriga qarab o'sib ketgan. Buni olib tashlashimiz kerak. Ko'rsataylik-da shuni. Olamizda. Kesamiz. Yuqoriga o'smaydi, yondan beradi. Chiroyli bo'ladi, to'lishib, ko'proq shox berib, ko'proq gullaydi. Bularda ham xuddi shunaqa, bular gullab bo'lganini olib tashlashimiz kerak. Bularda gullab bo'lganlari bor. Uchlarini ozgina kaltalatishimiz kerak, ichidan to'ldirishimiz kerak. Bu gulimizni xuddi shularni holatiga keltiramiz. Ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Bu yoqlardagilari ham shunaqangi holatdagi gulni shu holatga olib kelganmiz. Qachon kesaman, keskim kelmaydi deydigan odam qila olmaydi. Ularga tushuntirgan ham befoyda, gapirgan ham befoyda. Hammaga har xil yoqadi, lekin bizga bu o'zini holatidagi gul umuman yoqmaydi. Shuning uchun kesib tashlaymiz. Bugungi chisloyimiz adashmasam 13-noyabr ekan. Buni ham olib tashlaymiz-da. Bir dona osilib qoldi. Yo'qni ham olib tashlaymiz. Bo'ldi. Xuddi shu ko'rinishda. Buni ham olib tashlaymiz, buni ham. Tagidan chiqadi-da, tagidan to'lishib chiqish kerak. Shu holatda bo'ladi. Ozgina vaqt o'tadi. Turgan joyi yorug' joyda turgan bu. Ozgina vaqt o'tgandan keyin o'ziga kelib o'sishni boshlaydi. Beradigan ozuqamiz tuproq namligiga qaraymiz. Hozir bunga suv quyilgan, bunga hozir hech qanaqa dori berilmaydi. Shu holatda turadi. 5-4 kunda tagi ozgina qurish boshlagandan keyin kompleksni NPK misol uchun 15-15-20-20 bersa bo'laveradi. 20-25 bersa ham bo'laveradi. Beramiz, o'stirib olamiz. Aminokislota bo'ladigan bo'lsa ham bo'laveradi, zo'r bo'ladi. Gummatlar bor, aminokislota bilan shuni aralashtirib berilsa bo'ladi. Bo'ldi, boshqa ko'p narsa kerak emas. O'zi asli uy sharoitida NPK ni o'zi ham yetarli bo'ladi. Bizni eng asosiy ishlatadiganimiz NPK. Azot, fosfor, kaliy va mikroelement. Qaysidir payt azot ko'prog'ini, qaysidir payt azot, fosfori ko'prog'ini, qaysidir payt kaliy ko'prog'ini beramiz. Bo'ldi, gullarimizni shunaqangi qilib o'stiramiz. Eng asosiysi kesish kerak. Eng asosiysi qancha gulli shoxi ko'p bo'ladigan bo'lsa, uni kurtagi shunchalik ko'p bo'ladi. Shoxi ko'p bo'lishi uchun uni qirqish kerak bo'ladi. Qirqmaydigan bo'lsangiz, kesmaydigan bo'lsangiz, u shoxlamaydi u. Shoxlatish kerak, guli ko'p bo'ladi. Shoxlatish uchun kesish kerak. Bitani kesasiz, bitani o'rnidan ikkita bo'lib chiqadi. Dori berish ikkinchi masala bo'ladi. Oddiy NPK bilan ham o'stirsa bo'laveradi. Tuvakda o'sadigan gullarga siz ozuqa bermaydigan bo'lsangiz, u tashqaridan o'ziga kerakli bo'lgan ovqatini olib yeya olmaydi-da, o'shaning uchun yaxshi o'smaydi. Peroksidorod, yod, shunga o'xshash umuman juda ko'pchilik tavsiya qiladi, internetda to'lib ketgan. Unaqa narsani ishlatmaslik kerak. Buni ishlatmaslik kerak. Ular qanaqa tushuntirsam bo'ladi? Ishlatmaslik kerak. O'simlikning o'zining dorisi bor, o'zining ozuqasi bor, o'shani ishlatishingiz kerak. Peroksid vazifasini qo'lda yumshatib qo'ysangiz tagini,
u ko'proq foydaliroq bo'ladi yumshatish. Perix havo beradi, kislorodga to'yintirib beradi. Tagini yumshatib qo'yadigan bo'lsangiz, u kelasi suv quyguningizgacha foydaliroq bo'ladi. Gapimni yo'qotib qo'yganman. Anchadan beri video qilmayotgandik. Menimcha tushunarli bo'ldi. Agar siz peshni qilib, shunaqangi qilib, chiroyli qilib gul o'stirmoqchi bo'lsangiz, siz uni albatta kesishingiz kerak bo'ladi. Buni ozuqasi bo'yicha qilamiz deyapman, ozgina vaqt bo'lmayapti. Uni ham nasib qilsa qilamiz, ozuqasi bo'yicha video qilamiz. Eng asosiysi azot, fosfor, kaliy bo'ladi. Bo'ldi. Shuni miqdorini bilib beradigan bo'lsangiz, gulingiz zo'r o'saveradi. Qaysi paytda qanaqasini berish kerak. Bo'ldi. Asli qiyin ish emas. Joningiz sog' bo'lsin, omonlikda, yaxshilikda ko'rishaylik. Ilohim qishki kunida sizlarni ham gullaringlar bundan-da chiroyli va go'zal bo'lib, ochilib, ko'zinglarni quvnatib yursin. Rahmat. Salomat bo'lasizlar.